qaranglar, mashinniklarni yangicha uslubi chiqibdi. Yana kimdir kuyib qolmasin deb tezroq mana shu narsani yetkizdik dedim. Gruppamizga qadrdonimiz SMS yozib, silka tashlayotdi. Mana bu silkaga kiringlar, prezident pul ajratayotgan ekan, men shuni oldim, o'zim 1 million so'm oldim deb yozdi qadrdonimiz. Brother, kirsak ichkarida karta raqamingizni va datasini kiriting degan joy bor. E'tibor beringlar. Kartani raqamini berishingiz mumkin kimgadir pul tashlash uchun, lekin hech qachon pastdagi datasini bermanglar. Pul tashlamoqchi bo'lgan odamga data vashi kerak emas. Datasini so'ragan odam g'it mashinik bo'ladi. Keyin u birodarimizga lichkasiga chiqib turib, "Aka, rostdan yutdingizmi? 1 million so'm sizga tushdimi?" desak, u video qildi keyin gruppaga. "Ishonmanglar, bu mening nomimdan tarqatishyapti. Men xabarim yo'q, Telegramdan yaqinlarimga hammaga men yutdim deb turib, mening nomimdan yozishyapti. Qanaqmini o'chirsam bo'ladi?" dedi. Keyin kirib ko'rdik, etdik, Telegram ustroyusta degan joyiga kirdi. Ustroyusta 4 ta turibdi. O'zlaridan boshqa yana 3 ta odam bu Telegramdan foydalanyapti. Qanaqadir sizni telefoningiz qatorida turganidan foydalanib, Telegramga ulanib oladi va sizning nomingizdan boshqalarga yuboradi haligi silkani. Silkaga kirib turib, karta raqamingizni qoldirsangiz, tamom, bor pulingiz yetib oladi. Birodarimiz ham aytdilarki, bir kunning ichida nechta tanishlar yozyapti, mening kartamni yechib oldi, senga ishonib mana shu narsani yozgandik deb. Keyin o'sha narsani o'chirib tashladilar. Keyin to'xtadi. Sizlarga maslahat, hozir hamma o'zini ko'rsin Telegramini, ustroyusta degan joyda nechta ulangan bo'lsa, hammasini o'chirib tashlasin. Har zamon mana shuni tekshirib turinglar. Mana shunaqa yangicha uslubi chiqibdi mashinaliklari kirib turib, bizning xalqimiz sodda, ishonuvchan 1 million so'm pul berar ekan desa, shartta yozadi, bor pulidan ham ayriladi. Kech bo'lmasin, ko'proq tarqatinglar mana shu narsani, o'sha joyini o'chirib, ehtiyot bo'linglar. Qatdan kelsa ham, qanaqa tanishinglar bo'lsa ham, eng yaqiningizdan Telegramdan yoki SMS orqali nimadir ma'lumot kelsa, u odam o'z yozmayotgan bo'lishi mumkin. Tekshiringlar, tekshirmasdan turib, shoshmanglar. 1 million so'mga qiziqib turib, bor pulingizdan ayrilib qolmanglar.